Assalomu alaykum. Nurjahon media YouTube kanalini kuzatib boruvchi barcha-barchaga. Bugundan boshlab xuddi shu kanalda ingliz tili darslaridan saboqlar olishingiz mumkin. Mening ismim Otabek. Bugundan boshlab sizlarga ingliz tilini mustahkamlashga yordam beraman. Ushbu videoyimiz birinchi ingliz tili haqidagi birinchi videoyimiz hisoblanadi. Bu videoni ingliz tilini noldan boshlash yoki grammatikaning eng osonga bag'ishlashimiz ham mumkin edi. Lekin o'yladimki, bunday videolar juda ham ko'p YouTube'da. Shuning uchun birinchi videoyimizni ingliz tilini mustahkamlab olishni xohlaydiganlar uchun tayyorladik. Bu videoda bugun ko'rib o'tamiz insonlarning xarakterlariga, insonlarga nisbatan ishlatiladigan frazalar va idiomalar bilan tanish bo'lamiz. Bu idiomalar kitoblarda, qo'shiqlarda, kinolarda yoki internet sahifalarda, Facebook, YouTube'da ko'p uchraydigan so'zlar. Ko'pchilik ingliz tilini fundamentlardan xabardor zamonlar, ot, sifat, shunaqa narsalarni biladi, lekin mana shu frazalarni aynan nima ma'noda ishlatilganligini tushunmasdan qiynaladi. Demak, insonlar haqidagi frazalarimiz, sifatlar, otlar bilan tanishib chiqamiz. Demak, birinchi frazamiz, bu eng osondan boshlaylik. Open-minded. Open-minded bu shunday insonki, yangi fikrlar, yangi g'oyalarga o'zining ijobiy fikrini bildiradigan inson. Ya'ni hamma fikrga ham qarshi chiqavermaydigan. Open mind. O'zi so'z-so'z tarjimasi miyasi ochiq inson. Tushunarli bo'ldi degan umiddaman. Keyingi so'zimiz bu ham oson. Open-handed. Open-handed bu so'z-so'z tarjima qilsak bo'ladi, qo'li ochiq inson. Open-handed, generous ikkalasi bir xil narsa. My father is very open-handed. He gives extra money to poor people. Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, davom ettiramiz. Keyingi so'zimiz well brought up. Well brought up. Bu bring up fe'lidan tayyorlangan unchalik ham fraza emas. Bu well brought up yaxshi tarbiya ko'rgan inson. Bring up tarbiyalamoq. Well brought up, yaxshi tarbiya ko'rgan inson deb izohlanadi. Keyingi so'zimiz well bred. Well bred, well brought up bilan ikkalasi bir xil ma'noda. Well brought up, well bred ikkalasi yaxshi tarbiya ko'rgan, lekin well bred bu yaxshi o'stirilgan, yaxshi voyaga yetkazilgan degan ma'nosi ham bor. Well brought up faqat yaxshi tarbiya berilgan. Keyingi so'zimiz touchy. Bu ham qiziqarli, juda ham eshitilganda quvnoq so'z, lekin aslida touchy degani bu arazchi, sal narsaga arazlaydigan, jahli chiqadigan insonlarga nisbatan ishlatiladigan so'z. My brother is very touchy. He doesn't allow me to play with him. Demak, xo'sh, bu ko'rib o'tgan 5 ta so'zimiz, 5 ta frazamiz mana shu. Demak, ko'rinadi. Bu so'zlar odatda sifat tarzida ishlatiladi. Bulardan keyin a person or someone or a girl, a boy so'zlari ishlatilishi mumkin. A touchy person, a touchy woman, yoki an open-minded man, a well-brought up girl kabi ishlatilsa bo'ladi. Bular ko'pincha sifatga yaqinroq so'zlar, sifat so'z turkumiga yaqinroq so'zlar. Tushunarli bo'lgan bo'lsa, endi boshqa frazalardan davom etamiz. Fraza yoki qandaydir bir qiziqarli so'zlar insonlarning xarakterini ko'rsatadigan. Eng osondan davom ettiramiz. A nerd. Buni ko'pchilik biladi. Bu a nerd bu botanik insonlarga nisbatan ishlatiladi. Ilm fanga sho'ng'ib ketgan, hayotiy voqealardan ozgina uzoqlashgan insonlarga nisbatan a nerd botanik
deb ishlatsak bo'ladi. Faqat kitob o'qiydi, qanaqadir eksperimentlar qiladi, odamlar bunchalik ham qo'shilmaydi degan narsa. Inert. Keyingi so'zimiz a pain in the neck. Ko'rinyapti degan umiddaman. A pain in the neck. So'zma-so'z tarjima qilsak, bo'yindagi og'riq. Ya'ni bu doim sizni jahlingizni chiqaradigan, doim asabingizga tegadigan insonlarga nisbatan ishlatishingiz mumkin. Masalan, my sister is a pain in the neck. He touches my books. He always scares me. Mani singlim juda ham a pain in the neck, mani doim qo'rqitadi, kitoblarimni oladi, hamma narsamga tegadi. Keyingi so'zimiz. Bu ham qiziqarli fraza. A couch potato. Couch potato. Bu shunday inson. Couch degani divan, ya'ni divanda o'tirib televizor tomosha qiladigan inson. Ya'ni ko'p vaqtini televizor oldida, divanda cho'zilib olib ko'radigan inson. Keyingi so'zimiz party animal. Biz shunday ham tushunarli bo'lgan bo'lishi mumkin. Party animal bazm hayvoni emas. Party animal bu bazmlardan qolmaydigan inson. Ya'ni u bazmga ham boradi, bu bazmga boradi, chaqirmasangiz ham boradi. Bazmlarni yaxshi ko'radigan, o'yin kulgini yaxshi ko'radigan inson. Party animal. Keyingi so'zimiz a dark horse. A dark horse juda ham chiroyli fraza. A dark horse, qora ot. Buni shunday odamlarga nisbatan ishlatsak bo'ladi. Ular o'zining nimalarga qodirligini ko'pincha yashirishadi. Ana shunaqa insonlarga nisbatan a dark horse desak bo'ladi. Masalan, men dars beradigan sinfda shunday o'quvchilar bor, jim o'tiradi, qo'l ko'tarmaydi. Lekin bir savol bersam, juda ham chiroyli, juda ham aniq javob beradi. Men o'zim hayron qolaman. Nahotki shu shunday savolga javob bera oldi deb. Ana shunaqa insonlarga nisbatan a dark horse desak bo'ladi. Keyingi so'zimiz Rolling Stone. Rolling Stone bu siz bilgan rock guruhga aloqasi yo'q. Aloqasi bo'lishi mumkin, yana bilmadim. Rolling Stone bu u joydan bu joyga ko'chib yurishni yaxshi ko'radigan inson, ya'ni bir joyda muqim o'tirmaydigan insonlarga nisbatan ishlatiladi Rolling Stone. Ko'pincha u kasbdan bu kasbga sakrayveradigan inson. Bir kuni ko'rasiz mashina tuzatyapti, bir kuni ko'rasiz kompyuter tuzatyapti. Keyingi so'zimiz a rough diamond. A rough diamond. Bu diamond so'zi juda ham chiroyli so'z, insonga nisbatan ishlatish uchun diamond bu olmos, a rough diamond dag'al olmos. Endi buni insonga qanday bog'lasak bo'ladi? Bu shunday insonki, o'zining xatti-harakatlari, o'zining gaplari, o'zini tutishi juda ham qo'pol. Unchalik ham chiroyli yurmasligi mumkin, chiroyli kiyinmasligi mumkin. Yoki juda ham chiroyli so'zlar ishlatmasligi mumkin suhbat paytida. Lekin aslida ichida juda ham mehribon, juda ham jonkuyar inson. Mana shu a rough diamond deyiladi. Masalan, my grandfather is a rough diamond. Buvim, uzr, bobom a rough diamond. O'zlari unchalik ham ko'rinishlari a'lo darajada bo'lmasa ham, lekin juda ham mehribon inson. Keyingi so'zimiz a chatterbox. Chatter degan suhbatlashmoq. A chatterbox bu suhbat qutisi. Ya'ni buni insonga bog'lasak, tushungandirsiz. A chatterbox chakaga tinmaydigan inson, ya'ni gapirishdan to'xtamaydigan inson. Bu mavzuga, bu mavzudan bu mavzuga o'tib, xolos gapi tugamaydigan inson. Doim gapirishni yaxshi ko'radigan, ko'p gapiradigan inson. Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, davom ettiramiz. A wet blanket. Qiziqarli so'z. A wet blanket bu ho'l ko'rpa. Degan so'zma-so'z tarjimaga ega, lekin insonga nisbatan ishlatsak, bu biror bir voqeaga yoki suhbat orasida o'zining negativ fikrini doim qo'shib turadigan inson. Masalan, men yangi kompyuter sotib oldim, bunaqa imkoniyatlarga ega, juda ham arzon sotib oldim. Keyin a wet blanket inson keladi-yu.
nima baribir bir oydan keyin buziladi yoki internet yaxshi ishlamaydi u kompyuterda yoki mana bu dasturlar ishlamaydi deb o'zining negativ fikrlarini qo'shib turadigan o'zi past o'zi negativ inson emas shunchaki negativ fikrlar qo'shishni yaxshi ko'radigan inson. Keyingi so'zimiz a shoulder to cry on. Buni kinolarda ko'p uchratganman o'zim. A shoulder to cry on bu shunday inson, unga dardi hasratlarni, qanaqadir bir g'amlarini yoki qiynalayotgan paytlarda kelib suhbatlashadigan inson. A shoulder to cry on. I need a shoulder to cry on. I have a lot of problems. Degan bir kinoda uchratib qolgandim. So'zma-so'z tarjima qiladigan bo'lsak, yig'lash uchun yelka. Ya'ni qandaydir dardingiz bor, borib shu dardni kimgadir aytib bermoqchi bo'lsangiz, a shoulder to cry on inson topasiz. Keyingi so'zimiz a wallflower. Shu nom bilan boshlangan bir kino ham bor, a wallflower. Perks of being a wallflower. Ko'rishni tavsiya qilaman. A wallflower bu uyatchang insonlarga nisbatan ishlatiladi. Ular ko'pincha a wallflower ba'zimda yoki qandaydir bir davrada chetda o'tiradigan, o'zi yolg'iz o'tiradigan insonga nisbatan ishlatiladi. Masalan, bitiruv oqshomida hech kim bilan raqsga tushmaydigan qiz. Keyingi so'zimiz a lone wolf. A lone wolf bu o'zi shundoq ham izohga hojati yo'q bo'lsa kerak, a lone wolf u yolg'iz bo'ri, insonga nisbatan esa o'zi yolg'iz ov qiladigan, o'zi bo'rilar yolg'iz ov qilishadi, insonlar esa a lone wolf bo'lsa u o'zi yolg'iz ishlashni yaxshi ko'radigan inson, ya'ni hech kimning kompaniyasiga muhtoj emas, ya'ni uning tepasida qandaydir bir boshliq bo'lishini xohlamaydi yoki qandaydir bir yonida hamkasblar bo'lishni xohlamaydigan inson. A lone wolf, masalan, fotograflar a lone wolf bo'lishi mumkin. Ya'ni rasmga oladi, montaj qiladi, chiqarib sotadi. Shunaqa insonlar. Boshqa kasblar ham a lone wolf bo'lishi mumkin. Bugungi frazalarimiz, iboralarimiz mana shulardan iborat. Umid qilamanki, so'zlarni yozib oldingiz va izohini o'zingizga tushunarli qilib yoniga yozib qo'ydingiz degan umiddaman. So'zlarni izohini shu so'z davomiga yozib olgansiz deb o'ylayman. Agar shunday qilgan bo'lsangiz, bu juda katta yordam beradi. Biror bir lug'at daftariga yozib qo'ysangiz. Bunday frazalar, idiomalar juda ham ko'p. Bular eng asosiylari. Yana boshqa mavzuga oid frazalar va idiomalar topib, ularni mana shu kanalda Nurjahon Media kanalida joylashtirishga harakat qilamiz. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, unga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling.